Bir er xotin bo'lgan ekanda. Bir kun er ishdan kelibdida, ayoliga iltimos qilibdi: "Ertaga mening uyimdagilar mehmonga kelyapti, ularni taklif qildim, mazali bir taom tayyorlang, mazza qilib o'tiramiz", debdi. Ayol bosh irg'ab qo'yibdi. Ertasi kun bo'lgach, er ishdan kelib: "Xo'sh, ovqat tayyormi?" deb so'rabdi. Ayol esa: "Yo'q, tayyorlashga ulgurmadim, uyda nima bo'lsa, shuni qo'yamiz, axir begonalar emasku", deb javob beribdi. Shunda erkak biroz ranjib: "Agar bir og'iz oldinroq aytganingizda, men taom hozirlagan bo'lardim, ularni oldida noqulay ahvolga tushadigan bo'ldim", deya jahli chiqibdi va ko'chaga chiqib ketibdi. Birozdan so'ng eshik taqillab, ayol eshikni ochsa, mehmonlar o'zining ota onasi va yaqinlari ekan. Ayol darhol voqeani tushunibdiyu, turmush o'rtog'iga qo'ng'iroq qilibdi: "Hojam, meni kechiring, iltimos, tez yetib keling, uyda hech narsa yo'q, ularni oldiga nima qo'yaman?" debdi. Shunda erkak: "Agar menikilar bo'lganda ham shunday qilarmidingiz? Axir ular ham begonalar emas-ku. Men uzoqroq joydaman, uyda borini qo'yavering", deya javob beribdi. Xulosa o'zingizdan.